Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Elhamdülillah. Hürmetli Müslümanlar, Allah subhanahu ve teala sizden razı olsun. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar olsun. Sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah'ımızga salavat etişik işlerinden çıkmasın. Ve Allah için 5 minut vaktlerini ben için ajratdilar. Allah için inşallah foydalı mavzu. Subhanallah. Hurmatli musulmonlar, agar sizda mana shu ikkita alomat bo'lsa, ikkita sifat bo'lsa, siz ilm o'rgana olmaysiz va o'sha maqsadingizga yeta olmaysiz. Unda boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Siz namoz o'qishni o'rganmoqchisiz, lekin namoz o'qiy olmayapsiz, o'rgana olmayapsiz. Siz Qur'on o'qishni o'rganmoqchisiz, lekin Qur'on o'qishni o'rgana olmayapsiz. Sizni to'saydigan narsa yo'q, lekin o'sha alomat sizda bo'lsa, siz o'zingiz sababchi bo'lib qolasiz. Nima? Hayron qolishingiz mumkin. Mana siz namoz o'qishni o'rganmoqchisiz, lekin tushingiz namoz o'qiydi. Siz o'rganmoqchisiz. Kecha bu benamoz edi. Men shundan namoz o'qishni o'rganamanmi? Yo, mana bu kecha bunaqa edi, bundan o'rganamanmi? Kibr qilsangiz, sizda kibr bo'lsa, siz namoz o'qishni o'rgana olmaysiz. Subhanalloh. Eslaringdan chiqmas. Endi Qur'onga kelganda, Qur'on o'qishni o'rganmoqchisiz, lekin Qur'on o'qishni bilasiz. Qaysi bir oyatlarda xato qilasiz, yo hadislarda uyalsangiz, kecha bundan so'ragan edim, yana so'raymanmi, bu uyat bo'ladi menga. Uyalsangiz, bundan ham siz Qur'on o'qishni ham o'rgana olmaysiz. Ana shu ilmga ham shu, hattoki namozga ham shu. Agar siz uyalsangiz, kibr sizda bo'lmasa, uyalsangiz, kecha so'ragan edim, bugun ham so'rasam, o'zingizni olib qo'ysang, uyalish bo'lsa, siz hech narsaga ega bo'la olmaysiz. Hattoki talabi ilmlar. Subhanalloh, agar kibr bo'lsa, u ham ilm o'rgana olmaydi. Bu kecha kelgan edi, shundan o'rganamanmi? O'zim o'rganaman, boshqasidan so'rayman deb kibr qilsa, u ham ilm o'rgana olmaydi. Yoki uyalchang bo'lsa. Ana endi mana shu mavzu. Kimlar oshpaz bo'ladi? Oshpazni o'rganmoqchi bo'ladi. Kibrlik qilmang. O'rganing. Kimlar chevar bo'lmoqchi ayollar? Kibr bo'lmasin. Uyalmang. So'rang. Lekin meni mavzuim faqat bu ilm to'g'risi bo'ldi. Qaysi narsaga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, sizda kibr bo'lmasin va uyalchang bo'lmang. Maqsadingizga, niyatingizga yetasiz. Endi bu xos talabi ilmlarga va talabi singillarimiz bor. Siz hadisni o'qidingiz. Bittekda jumlalarga tushunmadingiz. Kibrlik qilmang. Borib so'rang. Uyalmang. Kecha so'radingizmi? Bugun so'rang yana. Ana o'shanda siz ilmga ega bo'lasiz. Hattoki bir xillar dunyoviyni o'qiydi. Kimlar ingliz tilini o'rganmoqchi bo'ladi, kimlar fransuz tilini, kimlar tarixni bilmoqchi bo'ladi. Uyalmang. Kibrlik qilmang. O'rganing. So'rang. Albatta niyatingizga yetasiz. Lekin asosiy ko'p odamlar namoz o'qishni o'rganmoqchi bo'ladi, lekin kibri bor. Ko'p odamlar ilm o'qishni o'rganmoqchi bo'ladi, lekin uyaladi va kibri bor. Ana shu ikkita narsani qalbingizdan olib tashlang, biiznillah yutasiz. Doim sizlarga videolarim davomli bo'lsin va haqqimga duo qilinglar. Bilmagan musulmon birodarlarimga tarqatinglar, inshaalloh ajri bor. Assalomu alaykum va rahmatulloh, fi amanillah.